Orzu qilganmidinglar bu avtomobilga? Oldin juda ham qimmat turgan. Bugun esa Toyota Avalon Limited 9800 dollarga. 2008-yil, 370 ming kilometr пробег. Xavotir bo'lmanglar, motor yangi taqilgan, garantiyasi ham bor ekan. Dvigatelimiz esa 3,5 litrli, расход taxmini 15-16 litr, mo'ljalini qilinglar. Salonimiz esa заводской бежевый rangida, полный кожа bilan bo'ladi. Дверной kartaga ahamiyat berishinglar mumkin. Haqiqatdan o'sha paytda ham juda premium hisoblangan edi. Orqaga отдельный дефлектор chiqqan. Orqa сиденье, спинка ni регулировка ham qilishinglar mumkin. Oldi qatorda заводской мультимедиа, мультируль, круиз, климат-контроль, оптитронный табло, avtomat коробка типтрониклari bilan, подогрев, обдув сидений. Lekin men bu торпедка ga, esinglardami? O, o'sha paytda niyat qilganlar, orzu qilganlar. Реально moda bo'lganda. Абсолютно нормальный avtomobil yurib turgan Toyota Avalon Limited eng фулловый komplektatsiyada juda ham zo'r narxga, 9800 ga bosib yuborishinglar mumkin. Test drive qilib xarid qilinglar.